Ine bu yerda bir aynasini arkasında bir sekretka ham bor buni ine. Shunday parfum. Bunday ko'rinmadim lekin. Parfümeriya ham shunday qo'yib oladilar ayna. Доставка, установка si hammasi o'zimiz Ichida. hisobimizda. Ichida hammasi shu 6 million 200 ning ichida. Ine do'stlar. Королевский deydi. Королевский bor. 8 xil vaji bor buni. Endi dim ochib turadi. Dim ochib turadi u shunday dursam ham, ishoda dursam ham hali ko'rinmaydi yana shuncha balanddadan bu. Baland ekan Ha, lekin. Baland. Buni bahosina keladigan bo'lsak, o'zlarini xohishina qarab beraveramiz. Nechik свет i, nechik navbat kerak bo'ladigan bo'lsa. Pulini ma'qul ko'rsalar bo'ldi. Oldindan bir so'm pulsiz beramiz bu narsalarni. 3 oymi, siz o'zingiz xohishingizga qarab 6 oymi, 1 yilmi misol uchun. Ha. Buna teyne bir dunyo vas chiqadi deng. Mavsumiy vajlarni yoznikini qishda, qishnikini yozdami shunday chirab nima deydi uni qo'yib olaveradilar. Yoldir ekan yine свет i. Bu yerda bambuk свет bor, мрамор bor, коричневый bor. 3 xil свет Ava bor. 3 xil свет bor. Chesterlari, Naqshlardan chesterlari mana. Необычный ku bu. Ava необычный. Gullari yine. Gullari zo'r ishlangan Baland narsa. Ekan, ha? Ava bunda plastmassa degan vaj umuman ishlatilgan emas. Только MDF ni o'zi. Ina balandligimi? Shunda ham 50-74 tojinadan Baland ekan shu bo'ladi. Daraja zo'r etib ishlangan. Qadimiy shunday Ava. свет bo'ladi, O'lmaydigan mebelni, свет dan o'lmaydi. bu, o'lmaydigan свет. Mebelni свет deganda shunday свет Shunday ko'zim свет, oldina o'zi keladi. Mebel deganda qadimda shunday свет ko'z oldina keladida. Boshqacha свет da mebel bo'lmaydi. Bir xil bo'lgan. Bir xil bor. 9 xil predmeti bor buni ham. Bir четкий свет bu. Ina. Necha Ya, bagima, sagima bagima, degan vajlar va. bor, shu vajlar qo'yiladi. Bir-biridan takrorlanmas ekan bo'lgan narsa. Modasi. Qaratib yapadigan bo'lsam hech gap bo'lmaydi Yo'q, buni, yo'q, ina. Ina. O'zi astan boradi uni. Dim chiroyli. Ruchkalar ham Ruchkalar ham zo'r dim ekan. Zo'rlari qo'yilgan. Ana. Ana. Oltin свет deydi. Золотой. Shahxona xili bor, mana vakuum polный. Ina bilan ishlarini ko'rsatsangizlar. Ana. Полный vakuum ina. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Do'stlar, yine to'ylar ham boshlanib ketdi. Xudo xohlasa, Farxiton mebel do'koniga keldik. Internetda arzon hamda sifatli mebel qarab turgan bo'lsangiz, aynan shu yerga keldik. Bir yandan hozir narxlarni aytamiz. Выгодный deb chiroyli mebellar bor. Adresini aytib o'tadigan bo'lsak, Hazariston, Bog'otdan Xonqoqqa qarab keladigan bo'lsangiz, Postga yana yetmayin, yine o'ng elingizda MTS chiqadi. MTSni to'g'risi yine. Agar Urganchdan Xonqoqqa qarab keladigan bo'lsangiz, Uchpoqda yana kelashlardan katta ko'pirdan tushib, Postgadan ham Hazaris tarafga qarab aylanasizlar, sal yurishsanglar, yine MTS keyin metan заправка ni yanında yine. Telefonlashib kelaverasizlar. Farhad, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yurtdoshlar, yaxshimisizlar, chaqqonmisizlar? Yana bu yil ham Xudo xohlasa mebellarimizni ko'rsatib o'tamiz. Arzon mebellarimiz keldi, уголок larimiz keldi. Yana kelaveringlar qani, ko'raverasizlar. Yuqoridagilarni ko'rsatib o'tamiz. Boshlaymiz. Hozir bu yerda podval qismindamiz. Podval qismida yakkalar ham bor bu yerda, shunday bir yandan boraveramiz. Yana high-tech pasonimiz, yana shu yana 6 eshik bilan. 6 eshik. O 6 eshik yana seyflari bor. Seyflari. Yana bu yerda yana полка lari. Buni 60 ming. Ava 60. Polni ishinde turgan vaqtida kostyumlar законный turadi. O'nlashmang. Ava o'nlashib ajoyib bo'lib turadi. Ajoyib ekan. Ava High tech ekan. High tech. Yana bu yerda yana yuqorida to'ppi to'ppilar, bu yerni vajlarni osadilar, yana bu yerga yana utuk bosilgan chavullarni shunday qo'yaveradilar. Условия si yaxshi. Аккуратный turar ekan. Аккуратный turadi. Yana тумбочка lari, подсветка lari bular yana shunday 3 xil yanadi. 3 xil. 3 xil yanadi. Matraslari ajoyib matraslar bilan mana bir где-то 90 kiloman. Yana ортопедический 3 yilga garantiya beramiz matrasini. 3 yil. Ava 3 yilga garantiya beramiz. Beramina hech gap bo'lmay ekan. Yo'q. Kalla deysa boshqa. Tovar berlar ham hammasi. Buni endi sofrasi bor. Sofrasi ham buni shunday ochiladi. Yana. Ham отдельный bu. Buni Отдельный. Boshqa yerdan ham qo'yib ishlataveradilar yana. Ha. Boshqa yerdan ham qo'yib ishlataveradilar. Yine bu yerda yine arcalari, sandıqlari yine. Bu yerda kursilar ham bor yine. Necha xil predmeti bormi? 10 xil predmet. 10 xil, ha? Ava, matrasi, boshqasi, yine shu hamma o'zi kursi pursilari bilan 10 xil. Yine bu yerlar ham yine доводчик li полный. Eshiklar vakuum. Yine bu yerda bir aynasının arkasında bir секретка yeri ham bor buni yine. Shunday parfüm. Mendesini ko'rinmadim lekin. Parfüm yerevajlarını ham shunday qo'yib oladilar da yine. Ha. Ballar boshqalar o'jashmaydi, vaji bor yo'qi bilinmaydi da yine. Yine shunday turaveradi. Аккуратный turaveradi. Аккуратный turaveradi. Yine bu yine chester ham bor buni. Chester ham yine доводчик li. Yine vakuum eshiklar полный. Yine shu yine ikki komplektimizni hozir aksiya qo'yib beramiz buni. 7, 7,5, 7 million 200 shunday sotilgan. 6 million 200 ga qo'yib beramiz. 6 million 200 ha? 6 million 200 ga qo'yib beramiz. Shu ikki komplektimizni. 6 million Alo. 200 ya. Доставка si. Доставка, установка si hammasi o'zimiz Ichida. Hisobimizda. Ichida hammasi shu 6 million 200 ning ichida. Yine do'stlar. Pul ajoyib ekan buning. Ava, pul ajoyib. Byudjetni Sifatli, ekan. Законный vaj bu. 6 million 200 ga вообще arzon vaj. Zo'r ekan bahosi yine. Ava. Necha dana bor bundan? Ikki dana qo'yib beramiz, ikki danasi bor. Ikki dana qo'yamiz, Ava, ha? ikki dana yine. Yine bularni ustlarini plyonkalari ham olinmani olimini-da. Yine shunday yine Ha. tun to'lib turibdi-da, yine shunday yaldiroq bo'ladi bular-da. Paketlari uyga borgandan keyin olinaveradi ular. Endi Alixon shunday kelsangizda yana bu o'yma ishlangan yana kashana. Oq qush degani bu. Oq qushang. Ava. Nasi dim zo'r ishlangan ekan buni. 8 xil predmeti bor buni. Naqshlari. Naqshlari dim zo'r ishlangan. Bu 7 eshik bu. 7 eshik. Enam sifatlari ham zo'r buni. Baland ena. Hatto tryumasi ham ena. Tryumosi ham Katta dim bir необычный ekan, необычный ishlanganda. Hatto ena bu chesterni qarang buni, chesterni. Oyoqlari, ha? Ava, chesterni oyoqlari необычный ishlanganda. Ina ishodan ko'rsatsangiz ham buni nani спальный ni oyoq ujusini ina bunday ishlangandan bu ena. Ha, zo'r ishlangan ekan. Ha. Королевский deydi. Королевский bor. 8 xil vaji bor buni. Endi dim ochib turadi, Dim bang. ochib turadi u shunday kattalikda. Yana man bu yerda arkasında dursam ham, ishoda dursam ham hali ko'rinmaydi yana shuncha balanddadan bu. Baland ekan Ha, lekin. Baland. Buni bahosina keladigan bo'lsak, доставка, установка si ichida 13,5 million. 13,5 ming. Hava, 13,5 million. O'zi 15 sotgan ekansiz. Hava, 13,5 million доставка, установка sini aytib beramiz. Zo'r ekan lekin. Endi ina bu yerga keladigan bo'lsak, ina bu yerda ina lakli olti eshikli shkaflarimiz bor. O'sha haqida tortmasam, mana bu мягкий larda ko'rinmay turibdi. 2 million 800 ming so'm. Yana bu 1 million 700 ming so'm. Durishang shuni. Ava, bu 2 million 800 shkafi, tryumasi 1 million 700. Gapni qisqasi buni Yani свет lar ham zo'r ekan. Ava. Lak. 3,5 milliona beramiz buni ikkisini. Ikkisini. Ava, shu ikkisini 3,5 milliona. Yine. Shu hanqa ichi bo'ladigan bo'lsa, доставка, установка miz ham bor. Ajoyib ekan bu ham. Ava. Yine bu yine taze giyen уголок imiz. 2.30'a 4.30 bu. Bunu tovarlarını görün yani. Tava zo'r ekan, ha. Dönüb turar ekan bu yaldiroq. Yuviladigan meduza degan fason bu yine. Yine berlaridan ko'rsatinglar yine. Ha. 3 tane tumbası var yine. 2.30'a 4.30. Yine busi молочный цвет i bu. Bam shu размер da 3 tumbası var. Yine bu yerni Tovarlari zo'r sal ekan bularni, ha. Skochini olib tursak yine. Yine bu yerdan ko'rsating yine. Yine meduza degani bu. Meduza degani. Buni bahosina keladigan bo'lsak, ko'rsatavering. Bahosina keladigan bo'lsak buni 5 million 300 ming so'm o'zi. Доставка si ham bor buni. O'zang. Ava. Ikkisi ham shu bahodan. Ikkisi ham shu baho. 5 million 300 ming so'm. 2.30da 4.30 deb aytdik-ku. Kelsalar yana kelishtirib berasiz. Ava. Xudo xohlasa ustunda. Buni доставка ham etib beramiz shu pulni Доставка si ichida. ham ichida. 5 million 300. Endi buni üstlarini so'raydigan bo'lsalar, Ova. Üstlarini so'y, inibani o'tamiz endi, xudo xohlasa. Üstlarini so'raydigan bo'lsalar, Üstlari ham bor. Ava, shuni yodıma solasiz, aytib o'taman-da. Ina bu прихожка larimiz ina. O'yma ishlangan Andijonniki. 3 kilo bor ekan, ha? 3 xil свет i bor ava. Коричневый bor, мрамор i bor ina. Naqshlar ham meni e'tibor berib, chiroyli turadi buni. 2 million 200 ming so'm satilib turgan narsa bu. 1 million 800 qo'yamiz bularni. 1 million 800 ang. Ha, 1 million 800 dan qo'yamiz bularni. Tovarlar ham ajoyib ekan, ha. Tovarlar ham yana bellarni nalar bilan ishlangan ina. Düğmeler bilan. Qaşlı düğmeler qo'yilgan polni. Aşağında yana endi ina Vakuum ekan, ha. Vakuum hammasi va. Keyin ina bu narsamiz. High-tech fasonda, lekin MDF'dan o'yma ishlangan. Ikki komplekt. Ko'rib turibsan, ha. Ava. Buni ham Свет shu ajoyib ekan. Buni ham shu yana sofralari bor, тумбочка lari, 3 xil yanadi bularni ham подсветка lari, berlari, светильник lari, chesterlari bor yana. 9 kil vaji bor buni ham. Vazn tashlab berasiz, ha? Matrasini, xohlagan matrasini do'kondan xohlagan shuni tasha desalar, shuni tashlab beramiz. Ha. 2 xil свет, Ava. ha. Buni bahosi, установка, доставка si bor, 7 million 800 ming so'm. 7 million 800 ang. Ava, 7 million 800. Baholar zo'r ekan lekin. Ava. Ena bularimiz 2 metr akrildan bo'lgan, 2 million 400 ming so'm olib borib beramiz. 2800 dan sotgan ekansiz. 2800 dan sotganmiz. Доставка si bor, hanka ichine. Bu ustida kassa hech gap bo'lmaydi, ha? Hech gap bo'lmaydi. Shundan beri taxtachada ishlatadilar-ku. Ha, ina. Ava. Столешница lari российский. Заказ bo'lsa zo'taverasiz. Ava, заказ bo'lsa 1 million 200 ming, 1 million 400 ming shundaydan narsaga Metri. Qarab, metrina qarab Boshlanadi. Endi ava boshini boshlab 2 milliondan ziyodidan bo'ladi. Столешница lar мрамор xillarni ham sotib beramiz. Заказ ga qarab ina chiqarib beraveradilar Chiqarib pullarni. Beramiz, ava. 2 metrlik bular. Ina. Akril material. Akril, ha? Ava. Akril materialina 240lik bular. Ana tayyor narsa, bir ro'ziyara ajoyib narsa. Любой условия si, boshqasi hammasi bor. Nav qo'yib olaman desangiz, bir xo'jalikni vajib полный sig'adi. Ana tortmalari yana Bir dunyo va sig'adi. Bir dunyo va sig'adi yana. Ibelari yana taxlab Ava, qo'yasiz. Eshiklari vakuum yana полный. Yine ko'rib turibsiz-ku, специальный hamma narsasini ko'rsatib turibmiz shularni. Yana bu yerga keladigan bo'lsak, yana mantiq azon boshqa любой vajlarni qo'yib olaverasizda, yana chiqib turibdi bulari. Suv kanalizatsiyaga ketadigan yerine gizib qo'yiladi, bir смеситель qo'yiladi bunga. Suv keladi. Ava. Bo'ldi, tamom. Boshqa hamma yo'gi bor o'zida. Yine bu yerda yana qora Bularni necha dedingiz? Buni bahosi 2 million 800 ming so'm beramiz buni. Shu durish, hang. Hava durishi. Necha metr bu? 240 bu. 240 yine. Inabam 240 shu ko'rinishda hozirgi aytganimizdek hammasi ochilib yopilib ko'rsatgan vaqtida свет i boshqacha buni. Akril lekin yana. Dizayni boshqacha ekan, hang. Ha, звездочка li, dim chiroyli vaj. Ha, buniki bu anda, buniki bu Hava anda. Chapli o'nglida. Yine. Yine shunday. Yana bu yerda yana ikki odamlik спальный larimiz bor. 1 milliondan bular. Без matras. Без matras Hava. 1 million. Hava, matras qo'yib ber deydigan bo'lsalar, matrasini 650 dan tortib 1 milliondan bor. Xohlagan matraslarni qo'yib beraveramiz. Biri 650likini xohlaydi, biri Hava. 800likini, biri 1 millionlikini, qaysini o'zlarini ma'qul ko'rsalar, shuni qo'yib beramiz. Lekin спальный imizni o'zi 1 million. 1 million. Hava, olib ketaveradilar. 2 xili bor ekan, hang. Hava, olib ketaveradilar. Yana bu yerda o'yma variantda yakka спальный larimiz bor, tey ochiladigan, mavsumiy vajlarni qo'yib olaveradilar teyinda, полный sandiqlari bor. Bularni bahosi 650 ming so'm, olib ketaveradilar. Ichine bir dunyo va sig'adi. Bir dunyo va sig'adi ava. Sifatına gap yo'q. 650 ming so'm. Buni ham 2 xil свет i bor ekan, hang. 3-4 xil свет i bor. Ha. Hava. Yine. Endi мягкий larimizga kelamiz. Мягкий larga keladigan bo'lsak, yana Мягкий larni ha. Моющий Moющий. Моющий material 2.30 a 4.30. Tovar zo'r ekan Hava. lekin. Yine. 16 adam sig'adi bunga. Zalni Eğer bir narak adam bo'ladigan bo'lsa, 18 adam ham sig'adi. Zalni bir bogat etib turadi. Bogat mehmon yetib turadigan kelganda. Narsa bor. Ye. И şimdi 5 bo'lakda bo'ladi bu yana. Размер ini aytdik yana. Yana o'ta chiroyli narsa. Bellarim ishlangan. Chester. Bo'sh ekan. Suyini budirsan sen. Ha. Пружин pampers bellari yana. Yana polni giradi, yana qaytadi joyina. Ha. 3 tane pufiki bor yana. Pufik ham keng ekan mana. Hava geng bular. 70-80 santimetrlik bular. Buni bahosini keladigan bo'lsak, 5 million 200 ming so'm ugalokni bahosi. Ugalokning. Ava. O'zini Dostavkam bahosi. ichida. Ha? Dostavkasi. Ava dostavkasi uni ichida. Yana bu üstlarına keladigan bo'lsak, 275'e 80 santimetr bular. Oyoqlari ham zo'r ishlangan ekan, endi naqshlar. Bu Alixan yana kalyonni ayna bular. Eğer görünüp turgan bo'lsa da ayna pechat ham bor. Firman ekan. Ava. Qalin ekan bu aynasi. Kalın ayna, kalyonni ayna sınadan 275'e 80. Üstlerine özünü bahosi 2 milyon. 2 million ang. Ava 2 milyon. Uyini bir ochib turadi, endi ustlari bilan qo'ysangiz. Mehmon kelganda oraya tirishib tura olmaydi ekan ang. Ava. Shunda bu 2 milyon 5 milyon 200 7 milyon 200 bo'ldi bu. Komplekt. Ava keladigan bo'lsalar geliştirib beramiz üstünde. Yani kelishtirib qaytib Qaytib ustunda. telefon uraversinlar, telefonlashib gaplashamiz. Imbanda deb antika ustlar. Ava. Telaring naqshlarına e'tibor bering. Bu Oltin MDF. svet ekan. Bam şu razmerda shu. 80'e 275 bam. Lekin MDF bu. Buni bahosi üstlarini o'zi 1,5 milyon. Ustlarni o'zi ang. Ava. Ustlari ham ajoyib ekan buni. 2.30'a 4.30 bam. 2.30 ang. Ava 2.30'a 4.30. Bu moshi tovar. Moyshi ava tovarlardim zakonni. Ajoyib bo'shgina ekan. 4 milyon 800 ming so'm. 4 million 800. O'zi ava. Dostavkamiz bor. Endi o'tirsam bo'ladi ang. Ava dostavkamiz bor. Üstler aytdik-ku 1,5 milyon. Ayaqlari yine içinde ishlangandan bulan yine. Polni. Ishlovlari zo'r ekan lekin. Zo'r. Yine 3 tane pufiki bor mana. Buna pufiklari keng bir ne ekan? Qulay. Endi bir ofislar boshqalar uchun bo'ladigan bo'lsa, yine şöyle bir необычный svetini oldistirib qo'yibmiz buni. Необычный ekan ang bu. Ava. Yana. Bu mina moshi. Ava. Bir ofislara, Akkuratniy zo'r tushar ekan ang. akkuratniy zo'r idora tashkilotlari misol uchun. Ha. Buni ham razmeri 2.30'a 4.30. 3 tane puf 2 bor. Bo'shgina. Ava. Men boshlarni ko'rsangiz ayni. 4 milyon 800 ming so'm. 4 million 800 ang. Ava. Dostavkasi bor. Keyin manga ustar qo'yib ber deydigan bo'lsalar, MDF xili bo'ladigan bo'lsa, yana 1,5 million. Kalyonni aynalı bo'ladigan bo'lsa, zolotistisi bo'ladigan bo'lsa, u yerda ko'rsatamiz hozir. Svetini shampanmi, zolotistimi nechik kerak bo'ladigan bo'lsa, misol uchun, yana bunday svet kerakmi, kalyonni aynasi bilan ustlari 2 million. Shunday üstüne qo'shib dostavkasini atib beraveramiz. Tushadigan svetini qarab Ava, buzib tushadigan berasiz. svetini qarab. Yine bu vacimiz endi. Bu qaymoq svet deymi? Ava, qaymoq svet. Akkuratniy turadi ang. Akkuratniy turadi. Xonani ochib. Ikki o'ttizga 4.30, 3 tane puf 2 bor. Ava. Yana 2.75'e 80'lik MDF üstleri bor. Ayaqlari inaymin olib chiqqan chiroyli olib. Bu 6 milyon 200 ming so'm dostavka ustanovkasi bor. Общийmi? Ava. Общий. Общий. Общий hamma joylar 6 milyon 200 ming so'm dostavka ustanovkasi ichida. Yana bu narsamizga keladigan bo'lsak, 4 milyon 800 ming so'm. 3 tane puf 2 bor, 2.30'a 4.30 bor. Bu Отдельный Отдельный, uголокni o'zi. O'zi. Mягкийni o'zi. Bu boshqacha fasonda. boshqalari Ava. Narsa ham yana bu. Dizayn. Ava, dizayn ham boshqa. Materiallar ham har qaysi har xil. Telefonlarimiz, nomerlarimizni qoldiramiz-ku, kelib ko'rsalar ustundan aytaveramiz. Aylanib ko'rsangiz, yaqindan ko'rsangiz bilasizlar. Bu 2 metr. Bu akvarium deb aytiladi. Akvarium. Ava, akvarium bu. Ava. Bu 2 million. Lekin buni razmeri 2 metr. 2 metr. Ava. Bu buni aynasi qalin ekan. İne mindi emas tam bilan. Bana qarating. Ina bu kalyonli aynalı akvaryum emas bu. Ava. Yine bu akvaryum bu yine. Yine. İçi akvaryum bunun. İçində yenə güllə yap, nə Şöyle farkını da bu 2 metrlik. Yine bu yine MDF diyeni yani göstergenimiz. MDF, Ava. he? Şu kizesine qarab, nasına qarab, üzerini haqşına qarab beraveramiz. Nechik sveti, nechik nabaj kerak bo'ladigan bo'lsa. Pulini ma'qul ko'rsalar bo'ldi. Ajoyib ekan. Ava yine bam Chester yine, molochniy svet bam. Yine bu yine şampan svet urilgan buna. Şampan. Kalyonli aynalı bam. 2.75'e 80 bam. 2.30'a 4.30. Ugaloko. Miyakkisi. Ajoyib ekan. 5 milyon 200 ming so'm. 5 milyon 200. Hava. Yine şu 5 böleki 2.30'a 4.30 3 tane puf 2 bilen. Üstleri girmeydi lekin. Üstleri 2 milyon özel denli. Üstləri 2 milyon. Hava 2 milyon üstleri. Kalyonli Xalasanız aynalı. aynı şampan svet, Hava. xalasanız da Hyundai svet. Bronza sveti bor edi. Kelsangiz kelishib qaytib beradilar ustunda. Hava. Endi yurtdoshlar, oldindan aytish kerak edi, endi hozir aytib o'taveramiz. Oldindan bir so'm pulsiz beramiz bu narsalarni. 3 oymi, siz o'zingiz xohishingizga qarab 6 oymi, 1 yilmi misol uchun. Endi shunday kelgan vaqtlaringizda bu baho bunday, bu baho bunday, bunday aytamiz. Shu YouTube'da qaysi bahoni aytgan bo'lsak, shu bahoni bo'lib to'lari. Oldindan bir so'm pullaringizni olamiz. Keyingi oy to'lab bosh. Keyingi oy to'lab boshlaydilar. Ajoyib Shunday. ekan shu ramini. Ava. Endi bir oddiyati bir narsani tushuntirib o'tadigan bo'lsak, misol uchun, endi yurtdoshlarga shuni aniq aytganimiz sara, ina inshuvajni bir misol etib aytamiz sizlarga. Üstlari 3 tane puf 2. Ha, ina shu 5 bo'laki. Gapni qisqasi 2.30'a 4.30 miyakki ugoloku 3 tane puf 2, 80'a 2.75'lik MDF üstlari buni dastavka ustanovkasi içinde 6 milyona olib borib beramiz. Bu baho ishonch orqali bo'ladigan bo'lsa, aytganimizcha 6 million 960 ming so'm bo'ladi. Bu degani 2 million 320 ming so'mman. 3 oy bo'lib turadi. Hava 2 million 320 ming so'mman. Bo'lmasa keladilar, o'zimiz 6 milliona naqd pulni beradilar, olib borib berib qo'yamiz. Ha, aynan. Hava. Biza bu yerda baho o'zgartiramiz. Ishonch bizlarga pulni to'lab bergandan keyin shular mindiradi uni ustuna da. Endi kimdir shunday etib oladi, kimdir naq oladi. Bu o'zlarining xohishi. Ena buni aksiya qo'yib bermadik-ku 9,5 milliondan. Ava. Shu bahoda turibdi. Ena bu 2 danamiz qoldi yana. Yana shu bahoda beramiz buni. Bir sanam sveti bor, bir mramor sveti bor. 9 kilbaji bor buni. Matrasi, ustanovka, dastavkasi hammasi atib beriladi. 9,5 million. Kelaverasizlar yurtdoshlar. Zo'r ishlangan ekan bu. Hava. Bu Andijanniki 8069 model bu. Ko'rib turibsiz ayni. Dizayn ham yer naqsh yine. Ham yer. Kelishib qaytib berasizsan kelsalar. Yo'q, shu 9,5 million ustanovka dastavkasi buni to'g'ri so'ylagan saraku ertan kelgandan keyin palanda buni odamlarga nima kerak. To'g'ri gap saraku. Bo'lajak bahosang. Hava, bo'ladigan bahosi 9,5 million. Ajoyib ekan, ko'rib turibsiz. Yana shkaflarimiz 6 eshikli, teylarida 2 tortmasam bor. Bularni 2,5 million dastavkasi bor ichida. 2,5 o'zang. Hava, o'zi 2,5 milliona dastavka atib beramiz. Endi nechalimi? Eni 240 mini. 240. Hava. Vanga modelni o'xshaydi. Hava, bu 220'ye 160 o'yma ishlangan 2 odamlik spalniy bu. 1,5 million bu. 1,5. Hava, 1,5 million. Matrasini tashlab ber, отдельный sotiladi, ang matrasi. Hava, matrasini yangi aytdim-ku. 650 dan 1 million odam bor. Xohlagan matrasini o'zlarini xohishina qarab tashlab beraveramiz. Yine. Hozir men yani o'zini aytib turibman-da, spalniyni o'zini. Yana bu yerda 2 komplektimiz bor. Endi bularni ustidan qo'yib beriladi. Ava buları tacları 50-77 model bu. 50 77. Ava. 9 yil predmeti bor bunun. Dım çotki narsa bu. Ko'p satganmiz bu narsani. Ya bu ayak ucları ham, boshqasi ham, naqshlar zo'r sandiqlar ekan ham shu polni o'yma ishlangandan bu. Chester, pester hamma yo'ji bor bunda. Shu yerda 2 komplektimiz bor yana. 9 milyon 200 ming so'm установка, доставка si. 2 danasi bor bu yerda. Gör tursa. Aynan. Qurilmalar ham katta katta. Naqshli ishlangan ekan. Yana bu yerda yana shkaflarimizni o'yma MDFdan ishlangan 4 eshiklari bor bularni. Yana 2 balaga ishlatsalar ham bo'laveradi buni polni. Birisi bu birisi bu yoqda Rengi qo'yib. ham yildiroq ekan buni. Ava, korичневый o'lmaydigan цвет dan bu. Yana bu yerda 2 tortmasa ham bor aynan buni. Rengi Buni, ham zo'r buni ekan. bahosi Hankaycha olib borib beramiz 1,5 million. 1,5 ming shu turishini. Hankaycha oladigan bo'lsa olib borib beramiz. Areallar o'tsak kelishinglarni holda. Ha, unda ham dimam na umidi bir 30-40 ming so'm qo'shaqlar qiyomat etsalar. Gaz puli. Ava gaz puli. Yine bular 550 ming so'm. 550. Ava tey açıladigan bularla. Ana. Buna teyne bir dünya vas chiqadi deng. Mavsumiy vajlarni yaznikini qishda, qishnikini yozda mana shunday chirab nima deydi uni qo'yib olaveradilar. Ana shunday. Korpusda yaşasanız ha ehtiyacı ekonom bo'ladi mestayna. Yana bu ak svetimiz ham bu yerda bambukni ko'rsatib o'tdik-ku, shu 2,5 million доставка si bor. Spalniyimiz 1,5 million. Matrasini shu aytganlaridek nechik matras desalar do'konimizdan tashlab beraveramiz. Ajoyib ekan bu ham. 1,60 2,60 spalniyimiz ham. Rossiyskiy desplat tashalgan. Ina bularimiz. 3 eshik bular ayni. Bulardan aşağıkında tartmalari bor ayni. Polni. Yana bu yerlarida yana polkali. Bu yerlarida yana giymasadon. Yildiroq ekan yine sveti. Bu yerda bambuk svet bor, mramor bor, korичневый bor. 3 kil svet Ava bor. 3 xil svet bor. Uchsam 3 eshik plani. 1 milyon 300 ming so'mman. 1 milyon 300 ang. Ava. Bir-birinden qo'shroq ava. Qo'shroq ekan. Yine bu yerda yana podsvetga atib, o'zini qo'sha o'rnatib, ballar olib beradigan bo'lsalar, shkafi, spalnisi yana bir xil svetda. O'zini qo'shadonlar ang Ava. yine. 650 ming so'm. 650. Tey ochiladigan bularni ham yana. Shunda yana tey ochiladi bularni ham. Sandiq. Bular detskilar zo'r ekan. Ava, detski ballar Detskiy xonaga, detskiy bolalar aynan. Ballar olib beradilar, qaysi svetini xohlaydigan bo'lsalar. O'rtoqlar, yurtdoshlar, ina shu ko'rsatgan komplektlarimiz ham, boshqasi ham shular ham beriladi hammasi. Bir so'm pulsiz. Bo'lib turar. Ava, 3 oyami, 1 yilami o'zingiz xohishingiz onasi. Kelaverasizlar. Доставка miz bor, verinden qiynalib yurmanglar. Yana bu yerda yana mягкийimiz bor, кухонный bu. Kuxnya o'ng'ayli ekan. Ava, Kichkina. kichkina razmerda bu. Buni ustlari, yine shu hammasi 2 puf 2 2 milyon. 2 milyon. Hankaychini olib borib beramiz buni ham. Necha bu? Bu 180 160. 180 160 yine. 2 milyon. Zo'r ekan bu aynan. Su yana bu turaman desangiz. Yana bu turaveradi. Kalla qo'yadigan u yerda bo'shliqqina. Yine bu yerda yine bir sholichi do'stlarimiz ham to'g'ay po'g'ayami boshqagami Ketaveradi. Ava ketaveradi. 300 ming so'mdan bular. 300 dan yine. Ava 300 dan yine. Kelib olib ketaverasizlar buni. Yine byudjetni desangiz ham byudjetni ham bu aynan 300 mingga. Ava 300 ming. Shani olib borib yozda tashlab ang. Ava puxta ajoyib va sifatli. Zo'r yine. Bir ozgina deshanda turgan narsadan hech qanday boshqa endi ошибка si yo'q. Xudo xohlasa birini ko'rsatamiz endi ang. Yurtdoshlar yine birinchi etajga chiqdik. Xudo xohlasa bu yerdan bir ozdan ko'p mebellarimiz bor. Kapalak modamiz yine 9 xil predmeti bor. Chesterlari, Naqshlardan chesterlari ham yine Необычный-ku bu. Ava, необычный. Gullari yine. Gullari zo'r ishlangan Baland narsa. ekan ang. Ava, bunda plastmassa degan vaj umuman ishlatilgan emas. To'lka MDF ni o'zi. MDF ang. Ava, sifatli narsa. 9 xil predmeti bor. 2 dana bor bunda. Matras tashlab beramiz. 7 million 900 ming so'm. Доставка, 7 million установка si 900. ichida. Ava. Bahaladim, zo'r ekan ey. Baha законный, 9 kil предмет yana, тем более. Hali ina bu satilgan ekan, bu qo'l qo'yilgan ekan. Ha, mana yana birisi bor. Yana birisi bor ayna. Birisi bor ayna. Yana. Birisi bor. Birisi ketdi yana уже. Kelaverasizlar. Kelsalar, so'rasalar, topib beraverasiz Ava. izini, uzmang. Ha? Ava. Ina bu yerda ina. Bam 80 80 69 ni ukasi desam bo'ladi. Andijonniki. Buni eni 280, bo'yi ham 280 buni. Bular Shunday durumda olib men ko'rsataman shu yerdan. Ina balandligimi. Shunda ham 74 ta tojinadan Baland ekan shu bular. daraja zo'r etib ishlangan. Потолок ka borib deyib turar ekan почти. 280 axir kichkina vaj bo'lmaydi-ku. Olti eshik. Ava. Aynalari ham, ina bu yer naqshlari ham вообще необычный ishlangan narsa. Ibiylar ham yana. Ava, zo'r ishlangan. Irmiy ishlabdilar, e'tibor berib. Ava, e'tibor berib. Gullarni qo'yib ina. Imbillar, tutorlar ham zo'r ekan bu. Tutorlari ham zo'r ina. Ina. 60 gengi. Ava, gengligi 60 ina. Ochgandan ko'rinadi darrov. Ina bu yerlari ina полка, yer ko'rsatishni iloji bo'lsa. Ina. Ariyan ham shunday. Ina bu yana chesteri imban tarafdan ko'rsatamiz yana. Baland ina bularni ham ina tryumalari. Baland ekan. Ava. Ina tortmalari. 3 tane tortmalari Necha xil bor. Predmeti bor? 9 xil predmeti 9, bor ha? mana, hava. 9 xil. Ina tumbuchkalari shuniki, shuni shular. Pulini kelsak? Ha, puluna keladigan bo'lsak, buni 9 million 300 ming so'm etib olib boramiz buni. Olib Доставка, borasan. Установка si Pulni ichini. Loyihi lekin. Yo, zo'r vaj. Endi. MDF axir 100%. E'tibor bering. Ava, dim чёткий narsa. Ina bu шаг мода degan narsamiz bu. Коричневый цвет. Qadimiy shunday Ava. Свет bo'ladi, O'lmaydigan mebelniy, свет dan o'lmaydi. bu. O'lmaydigan свет. Mebelniy свет deganda shunday свет Shunday ko'zim свет, oldina o'zi keladi. Mebel deganda qadimda shunday свет ko'z oldina keladi-da. Boshqacha свет da mebel bo'lmaydi. Bir xil bo'lgan. Bir xil bor. 9 xil predmeti bor buni ham. Ina bu yerlar ham plastmassa emas bular ina. Shular ham MDFdan yo'nilgan ina hammasi. Ina. MDFdan etib naqsh etilgan ina hammasi. Ina bu yerlar ham ina ajoyib bo'lib chiqqan. Ajoyib ekan lekin. Ava. Как chester fason etib zatilgandan hammasi. Oyoq uzlari ham ina законный. Naqshlar. Naqshlar berilgan. Bo'rttirib ina. Ina bu ina Oh. Chester ina. Chester ham zo'r ishlangan ekan buni. 5 qator ina. Любой narsasini qo'yib olaveradilar. Полный. O'zi katta katta ekan bunlar. Ina bu Baland, ina ko'rib tursa. Haqiqiy коричневый laklar, законный laklar Buni necha so'm urilgan. dedingiz? Qaysi? Ha, buni bahosini aytmadik. Yo'q. Buni 8 milliona доставка, установка si. 8 ang. 8 olib boramiz buni. 9 xil predmeti bor. Baholar lekin dim shokolad ekan. Ina bu ajimiz ham 80 69lik, lekin dim bir чёткий свет bu. Ina. Yaldirab ang, lakam urilgan ekan. Lakam urilgan bularda ina. Коричневый цвет dan bu. Hamma do'kondan bor emas bunday chivach. Ishlovlari zo'r ekan bu. Zo'r ishlangan. Ina tryumalar sho'ra ikkimiz ham chiqib turgandek ahvol ina. Shuncha Bizlar ham baland, a? Ava, baland. Enam 50 ishlangan. Uyni ochib turadigan bang baland. 100% MDF bu. Laminat ishlatilgan emas bu narsalar. 10,5 million. 10,5 ming. Ava. Ustunda ya telefonlashsalar bir kelishtirib ne atamiz bir ozgina. Kelishasiz yana do'stlar. Доставка, установка si bor. Necha Matrasini- qiladingiz? 9 xil. Matrasına keladigan bo'lsak, yana aytganimdek. Halol tashlab berasiz. Xohlaganini, shuni tasha deydilar, shuni ustini pulni qo'shibmiz. Shu matrasdan tashlab beramiz. Xohlasa ortopedический yang sara sog'li. Ava. Xohlagan matrasini qo'yib beramiz. Yine bu yerda yine high-tech fason deymiz. Необычный. Ava. Buni 8 xil vaji bor. Yine xohlasangiz ayimli ne xatik. 7 million Stilunda. 800 ming so'm, 8 xil predmeti bor. Endi bu yerda ko'rsatib bilamiz, ini shu vajam boshqa цвет da yana. Endi buni ko'rsatib bilamiz tan yana. Yana buni 4 tortmasi bor. Yana bu yerda секретка lar ham bor. Секретный yang. Ava. Yana tumbuchkalari. Yana bu yerga qarang endi buni. Ana. Ivandan zo'r ekan. Parfümeriya vajlari, hatto sep ham qo'yilgan. Sep ham hech kim xayoliga kelmaydi. Xayoliga kelmaydi hech kimni yana. Seplar qo'yilgan. Shular ham yana O'ylab ishlangan ang shunday bir Vakuumli. narsa. Qillaplar qo'yilgan yana. Bunday turganda yana ayni olib turaveradi, tam polni. Dim zo'r vaj. Endi shkafına keladigan bo'lsak, yana ellari 60 atib ishlangan, yana hatto yana polkalarni chala olib ham qolgan emas, polni o'zi bilan dangina. O'zi bilan. Hava. Bu- Eni dim elli. 55 bo'lsam 500 ming so'm разница ekan bu ang. Hava. Hozir yana 60 Ha, 60 polni. metre kelib o'lchayverasiz. Козырёк lari qo'yilgan yana. Yana bellar ham boshqacha ishlangandan. Niye bu ishlang? Hava. Yana polkalari. Ha. Polni yuzi bilan dangina nani. Ekonometrmi? Ekonometrli emas. Bu yer ham Chalurlar. chalurlar akkuratni aytibang. Hava. G'imzirlanmaydi-da. G'imzilanmaydi. Yana bu yerda yana ikki tortmasi ham bor buni yana. Katta tortmalar ham yana. Любой mayda-chuyda o'zlarini qo'yib olmoqqa. Katta ishlangan ekan. Yana bu yerida yana sepi. Papak boshqa o'zlar qo'yilaveradi mavsumiy. Bular ham yana ekonometrli emas, polni. Ha, Katta to'liq katta. Pol ishlangan ekan. Polni ishlangan. Oyamin Hava. Eshiklar yana vakuum. Yana arjasi sandiqi, taburetkasi bor, yana o'tiradigan kursisi. Yana bularni keladigan bo'lsak, tumbuchkalarni bular 3 xil yonmaydi, 1 xil yonadi. Lampochka qo'yiladi avval. Yana bu yerda yana bunda ham tortma qo'yilgan. Ham yana bunday ochiladi uni yana. Polni. Necha so'm bu? Bu 7 million 800 ming so'm. 7 million 800. Hava. Доставка, установка si bor. Arg'am shu bahomi? Arg'am shu baho. Lekin endi ko'rsatish неудобный bo'lgandan keyin buni ko'rsatdim Ha. Shu bir xil zatilgan materiali, цвет i boshqa. Materiali Цвет i bir xil. boshqa. Hava. Yine. Bu bunday свет. Yine bu yerda yana Va finalimiz. oldinda. Bu 4 metr ham tushadi, 5 metr ham tushadi. 55lik televizorlar ham Hava. полный o'rnash ekan. Hozirgi shu durishimda 3 dan ziyod bo'lib turibdi bu. 3 dan 20 ziyod. bo'libdi. 3,5 metr ham tushadi. Shu Tushadi, durishimda, lekin imbellari ozgina ochiq turadi. Shunday. Orqasini beri devori televizor osib qo'yadi. Televizor zalni to'rine qo'ysa ham zo'r tushadi. Ang. Hava. Yine bu aynalar ayna каленый ayna bular. Qalin Hatta ekan bu. hava bular elni ham kesmaydi yine. Qalin Ha. ayna qo'yilgandan mı? Andijonniki bu. Andijonniki. Derniki emas. Hava. Naqshlardan Naqshlar hava. Yine ishlangan bular ham ekan yine lekin. o'yma naqshi o'yilgan bular. Yine. 5 million 800 ming so'm. Ko'rib turibsiz ayni. Доставка, установка si bor bu narsani ham. Zo'r tushadi yine. Hava. Naqshlar. Yine shunday свет i bor yine. Uya qo'ysa bir uyni ochib turadi ang. Yine bunda sal Tozalar. boshqacharoq свет i. Shamparroq свет i. Yine необычный ruchkalar ham qo'yilgan bulara. Katta televizorlar. Hava. Polni buni ichine ham shu uyni ne vaji bo'lsa sig'adi bunga polni. Bir dunyo va sig'adi ang. Yani антикварный chaynik, Chaynik, boshqa Kasa. хрустальный vajlar, shundaychi Ha, bogima, sagima bogima, degan vajlar hava. bor, shu vajlar qo'yiladi. Bogimini ham qimmatidan Endi endi gezib keladigan bo'lsa, yana bu yerda qo'yilmaydigan mundayroq vajlar bo'ladigan bo'lsa, shu yerda qo'yib olaveradilar. Hava. Yine Tutarlar ham dim антикварный ekan buni ang. Законный, dim ajoyib vaj. Yine. Yine bu yerda ustarimiz bor yana. 400 ming so'm. Bu yakka ang. Hava. Necha metr? Bu 2,5 metre 90. 2,5 90. Hava. Yine bu yerda endi shunday va satdik, arjasi kerakmaydi dedilar. Bir komplektimizdan qoldi shu narsa. Xalasalar. Xohlasalar yana 600 ming so'mga beramiz shu 600. vajni. Hava. Yine необычный ishlangan narsa bu. Qimmat komplektni Bu ham- sandiqadi Ha, bu. Zo'r ekan bu ham. Yine ichini ko'ringmi? Ishlari ham yana katta katta. Bu ham lekin yine ko'rib tursa ajoyib ekan. 2.30'a 3.30. Chester pasomimiz. 2.30'a 3.30 ang. Hava. Bu kattaroq кухня lar zo'r ekan bu ang. Hava. Kichikroq xona. Hava. Bu 4 million. 4 million o'zang. Hava. 4 million. O'zi 2 puf 2 bilan yine. Ha. 4 million. Yani giraveren yerlari bir shunday yerlari zo'r ekan buni. Hava. Yine bu vaja keladigan bo'lsak 1,5 million. Klass Promniki каленый aynalari yine печать bilan turibdi. 1,5 million. Ustunda gasala ustlarini ham qaytib kelishtirib, доставка sini ham aytib beramiz. Endi bu yerda горка miz bor yine. Buna men aytganimizda bogima хрустальный vajda qo'ymoqqa ajoyib narsa, chiroyli. Andijonniki 5 million. 5 million. Ava. Доставка etib beramiz buni. To'ng'ilak, antika. Ava. Ajoyib ekan lekin. Bam чёткий komplekt ajoyib 9 xil predmeti bor. 9 million 200 ming so'm. 9 million 200 ang. Ava. Ajoyib matraslar tashalgan ina. Ina. Tuymasam katta ekan Ava, mana. Tryumalar ham katta, dim chiroyli, законный emas. Bonam ina. Chiroyli. Yine shu tumbuchkalari, spalniylari shunga giradi shu vajlar hammasi Shu shunga vajlar, giradi. ha? Ava. Yine shu chester ham giradi shunga, sandiq ham giradi. Xalq ko'rsin. Ina. O'zingizga baho beraverasiz dizaynlarni, naqshlarni. Endi Endi bular ham baland ekan mana. Ava. Yine bu komplektimiz ham yana ajoyib komplekt. 9 xil predmeti bor buni. Yana chester fasonda düğmelatib, необычный etib, чётко etib ishlangan. Tryumalar ham ajoyib yana shkaflari. Laklangan bu bambuk Ajoyib svet svet. ekan bu ham. Ava, dim zo'r svet. Ajoyib. Boltqa ikiga tortilgan yana полный 100%. Chiqirdamiydi axir, Yo'q, jiqirdamaydi. 4 bolka Yo'q, ekan. yo'q, yana sandiq. Oyaming urib bular. Hammasi lakli yana полный yana lak bular ajoyib-da. Ina go'th do'stlar ina. 8 million 200 ming so'm bahosi. Bani shkaf ang. Hava shkaf yana. Yana bu yerda yana bir komplektimiz bor yana. Bam 9 xil predmetli Andijonni vaji bam. Yana boshuvchilarni, tumbuchkalarni ko'rsataverasizlar yana. Tryumalar ham cho'tki yana, chesterlar ham 5 qatorli chesterlari. Yana. Yana oyoq uchlari. Yana bu shkaflari yana. Bular ham baland ishlangan polni Baland. o'ralar, shohona. Bella ne axir ang? O'ra bular MDF. MDF ang. Kashana yana. Kashana etib ishlangan bular yana. Yana bellar ham необычный bo'lib ishlangan yana. Yana polka. Polni bular ham yuzi bilan kelib turibdi, kalta kulta emas. Ina do'stlar. Buni bahosi 10 million. 10 million ang. Ha. Yana bu yerda yana shaxmodamiz bor. Mramor svetda. 2 dana. Bular ham yana ruchka bo'lmasam shunday ochiladi bular. Ha, ochiladi ang bir bossa. Shunday bir bossa yana ilinib turaveradi shundaychi. Nada bular yana. Bularni puli 8 million. Dastavka, ustanovkasi bor polni. Vakuumni ang. Hava. Bu ham shu fason ang. Hava. Yana bu yerda yana bir ajoyib chiroyli narsamiz bor yana. Andijonniki 6 eshik, o'yma ishlangan, kraska urilgan yana, laklari urilgan, tumbuchkalari, chesterlari hammasi o'ralar bilan ishlangan narsa bular yana. Ajoyib. Svet ham bir. Ha, svet ham mramor svet. Mramor svet. Любой oboya, любой naya tushadi devorning svetini. Matraslar ham ajoyib qo'yadi. 9 xil predmeti bor buni. Bellar ham yana bo'sh. 9 million 800 ming so'm. 9 million 800. Ha, ina bu yerda yana tryumalari ko'rsatsangiz, ina chesteri. Baland baland ishlangan ekan bu ham. Baland baland ishlangan. Endi dimam arg'iladi bo'lmasam normalniy, lekin 50 dim cho'tki ishlangan ina. Ajoyibdan ina. Polkalar qo'yilgan ina. Dim ajoyib. Ina bu yerda finalimiz bor ina. Mramor svet. 5 million 800 ming so'm. Mramor ekan bu ham. Dastavka ustanovkasi bor polni. Shu an ko'rsatganimizda yana aynalari. Qalin. Kelsangizlar ustunda qaytib kelishtirib beradilar. Yana bu yerda yana 80-69'likimiz bor. Ikki komplekt. Bularni 9 million etib beramiz. 9 ang. Hava 9 million. 9 xil predmeti bor. 9 xil. Hava. Xohlasalar endi yittiroq свет ang. Hava. Mebelni свет xohlasalar, xohlasalar ochiq свет. Ochiq. Divanni rangina qarab. Hava, divan. Divanni rangi yittiroq bo'lsa, oboy bo'lsa, imbu свет tushadi o'xshaydi. Hava. Bo'lmasa şimdi ikkisi ham zo'r свет, законный narsa. Ajoyib ekan lekin. Bam. Bir-biridan takrorlanmas ekan bu narsa. Modasi. Baland ekan bu ang. Bellari. Hava. 8 xil predmeti bor buni yana. Oyoqlari ham необычный ishlangan yana. Mana tortmalari. Ha. Boshuvchilari ham baland. Matraslarni законный lari tashalgan. Ichida keng. Seplari hammasi bor. Geng 60 ishlangan полный. Ya qaratib yapadigan bo'lsam hech gap bo'lmaydi Yo'q, buni, yo'q, ang? Yana. Ina. O'zi ostan boradi uni. Yana yekkasini ko'rsatganda yana qaratib yapgan vaqtimda mana- Qarsatib yani urib ketadi-ku ya, Yo'q, eshikni yo'q, ham. bunday bo'lmaydi. Yana bari anam shunday mana yana. Ina. Yana dim geng. Keng ekan, ang. Geng. Любой vech qo'yib olaveradi. Paltonlarni ham Paltonlarni osib ham qo'yadi. osaveradilar. Kasturlar ham полный duraveradi. Endi banda yana bir Lama eshigi bor buni paltonlar. yana. Yana. Polka. Dim ko'p polka qo'yilgan. Yana bu yerda soprasi ham bor buni yana. Bor. Отдельный, ang. Отдельный yana. Misol uchun комната sal bir неудобный roq bo'ladigan bo'lsa, удобный roq yerine qo'yib ishlataveradilar. O'zlariga ma'qul bo'ladigan yerine qarab. Yana bu narsasi yana ochiladi buni. Buni ichine ham yana nima qo'yib olaman desa, qo'yib olaveradi. Ichini ham sifatli nadan qo'yibdi. Laminat qo'yilgan. Laminat. Hava, laminat qo'yilgan polni. Yana bu yerda arjasi. Endi buni yana shu tryuma shu komplektniki shu yana. Komplekt. Necha xil predmeti bor? 9 xil. 9 xil. Yine vakuum bular полный. Yine bular yine доводчик li. Ana. Zo'r ekan bu. Yine bu yine chesteri. Chesterlar ham yine ajoyib ochilgan vaqtida ham yine dim chiroyli. Ruchkalar ham Ruchkalar ham dim zo'r. zo'rlari qo'yilgan. Ana. Onda yine bu eklanadi. Ana. Chiroyli o'tdi. Yine shuni ikki tortma deb hech kim o'ylamaydi yine shu o'rinda. Yine lekin ikki tortma yine. Dizayni zo'r ishlangan. Dizayni zo'r ishlangan. Tryumasi bilan baland ishlangan. 8 million 900 ming so'm. 8 million. Доставка 900. установка si bor. Yana bu narsamiz yana Andijonniki bu. Yana Oltin свет deydi. Ha. Золотой. Shohona xili bor. Mana vakuum polni. Yana bular ishlarini ko'rsatsangizlar. Yana. Полный vakuum yana. Imbu ham yana Baland etib, yana shunday etib, bir kashana etib, dim zo'r etib ishlangandan boshuvchilar ham katta katta etib. Отдельный buni ham yana Ha. sofrasi. Ha, yerine qo'yib, Yana. ko'shlarni Nasos, qo'yib. Nasos qo'yilgan polni. Yana nasos bilan aslan birdan atmaydi. Yana bu yerda yana shu tryuma shuniki shu yana. Yushang. Ava. Yana доводчик li o'zi tortadi yana. Yana. Yana bular ham shunday yana. Yana o'zi tortadi. Buni bahosi 12 million 400 ming so'm. 2 million 400 ming. Ava, доставка установка si bor xudo xohlasa. 9 xil predmeti bor. Yana bu ajimiz ham 8 million 900 ming so'm. 8 million 900 900 ming. Ming so'm ava. Buncha predmeti bor? 9 xil predmeti bor 9 mana bu. Shu vajlari hammasi kiradi. Ini bandanlarni qaratinglar, bunday turib. Shunday. Yana oyoqlari ham zo'r oyoqlar qo'yilgan, турецкий oyoqlar yana. 8 million 900 ming so'm. 9 xil vaji bor, доставка установка si bor polni. Yine bu yerda yine 80'a 69'luk mramor svet. Andijonniki. 100% original narsa. 100%. Mana. Mana. Ishlari shunchalik keng buni. Полный. Yana bu yerlarni ham mana MDF bilan ishlangan полный. Mana. Polka. 9 xil vaji bor buni. Naqshlarni Naqshlari dim ajoyib ishlangan. Ajoyib ekan, gullari. Mana gullari ham dim zo'r ishlangan. Matraslar ham zo'r matras tashalgan. 10,5 million bu. Matrasi ajoyib tashalgan, garantiya. 3 yil garantiya beramiz. Ava. Garantiya bu narsalarimiz. Yine inshodan bir ikki komplektimiz bor. Ajoyib 9 xil predmeti bor yana. Bosh ucilari maloshni etib ishlangan, oyoq ucilari yine spalnini naqsh o'yma etib ishlangan, o'ra qaslatib, tryumalar ham chotki narsa. 10 million 200 ming so'm. 10 million 200. Ha, bahasi. Mana. Yana bu yerda yana bir narsamiz bor. Modelimiz 8 million 200 ming so'm. 9 xil predmeti bor. 8 million 200. Matraslari ajoyib matraslar qo'yilgan. Xohlasangiz ochiq svet, xohlasangiz yittiroq svet hang. Ha, matraslari dim ajoyib garantiya matraslari aynan. Yana 90 kiloman mana meni. Yana shu o'rnina kelib turaveradi. O'rnina kelib Osilib o'yilib ketadi u qolmaydi. malamiz yura oladi bo'lmasa. Ajoyib matraslari. Yurtdoshlar yine gördüğünüzde Xudo xohlasa kelaverasizlar. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Xudo buyursa, başından xohlasangiz bir so'm pul to'lamay, 3 oymi, 1 yilmi, o'zini pulini muddatli to'lava olishlaringiz mumkin. Eshigingizni og'zidan olib borib beramiz vajlarimizni, ne vajasangizlar. Do'stlar, yana Farxatamizni 3'e 2'lik kat bor. 1,5 milliondan deb kutibdilar. Kelib olib ketaverasizlar. Aslında to'g'ay pug'alara, dachalara dim udobni yine. Hamma yeri butun bir dana qoldi shundan. 1,5 milliondan olib ketaverasizlar yana. 3'e 2'lik. Ajoyib.